Biznesda ma'lum bir bozorning rivojlanishida, kompaniyalarning o'sishida va o'zgarishida raqobatning o'rni juda ham katta. Ammo raqobat insofsiz bo'lsa-chi? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan insofsiz raqobat va uning huquqiy oqibatlari to'g'risida misollar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Insofsiz raqobat o'zi nima? Bunga rasmiy ta'rifni O'zbekiston Respublikasining raqobat to'g'risidagi qonunida topishimiz mumkin. Demak, bu tadbirkorlik subyektlarining firma, kompaniya yoki YTTning o'z faoliyatini amalga oshirishda ma'lum bir afzalliklarga ega bo'lishga qaratilgan, shu jumladan qonun hujjatlariga zid bo'lgan hamda boshqa bir tadbirkorlik subyektlariga, ya'ni raqobatchilarga zarar yetkazadigan yoki zarar yetkazishi mumkin bo'lgan yoxud ularning ishchanlik obro'siga putur yetkazadigan yoki putur yetkazishi mumkin bo'lgan harakatlari insofsiz raqobat deyiladi. O'zbekiston Respublikasida insofsiz raqobatga yo'l qo'yilmaydi va u qonun bilan taqiqlangan. Demak, insofsiz raqobat deganda qanday hollarni tushunishimiz mumkin? Birinchisi, demak, boshqa tadbirkorlik subyektiga zarar keltirishi yoki uning ishchanlik obro'siga putur yetkazishi mumkin bo'lgan noto'g'ri taqqoslash. Ya'ni o'zini tovarini yolg'on, noaniq bo'lgan yoki buzib ko'rsatilgan hollarni keltirgan holda raqobatchining boshqa bir tovari bilan taqqoslashni tushunishimiz mumkin. Demak, ikkinchisi, yana ham to'g'ri bo'lishi uchun qonunni o'zidan o'qib berishga harakat qilaman. Demak, tovarning xususiyati, ishlab chiqarilish usuli va joyi, iste'mol xossalari, narxi, sifati, ishlab chiqaruvchining kafolat majburiyatlari xususida iste'molchilarni chalg'itish, ya'ni bunda raqobatchi tomonidan sotilayotgan tovarni, uning tashqi bezatilishi va shaklini, nomini, tamg'alanishini, etiketkasini, o'rovini, ranglar uyg'unligini, tovar belgisini takrorlab, reklama materiallaridan yoki raqobatchining tovarini bildirib turadigan boshqa elementlardan nusxa ko'chirish orqali qalbakilashtirish. Bunga misollarni, demak, ekraningizda ko'rishingiz mumkin. Uchinchisi, fan texnikaga, ishlab chiqarishga yoki savdoga oid axborotni, shu jumladan tijorat sirini egasining roziligisiz olish, undan foydalanish va oshkor etish. Bunga misol qilib quyidagi holatlarni keltirishimiz mumkin. To'rtinchisi, tovar yoki moliya bozoriga boshqa bir tadbirkorlik subyektlarining kirib kelishiga to'siq qo'yish. Beshinchisi, raqobatchi tomonidan avval muomalaga kiritilgan tovar belgisiga aynan o'xshash yoki adashtirib yuborish darajasida o'xshash bo'lgan tovar belgisini ro'yxatdan o'tkazish. Bunga misol qilib quyidagi holatni keltirishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasida raqobat to'g'risidagi qonunchilik normalarini buzganlik uchun ma'muriy javobgarlik mavjud. Shunday ekan, hurmatli do'stlar, o'z tadbirkorlik faoliyatingizni amalga oshirishda insofsiz raqobatga yo'l qo'ymang va albatta halol raqobat yo'lini tanlang. E'tiboringiz uchun rahmat, tashakkur.